bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robilal alamin amuh assalomu alaykumva barakatuh hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari sizlar bilan birgalikda islomiy axloq qissalarini o'rganishni va ular yordamida arab tilidagi bilim darajamizni so'z boyligimizni va grammatik ya'ni sarf va nahvga doir bilimimizni oshirishni davom ettiramiz men o'zim ko'proq amal qilaman shu ko'proq chet tilida bo'lgan manbalar badiiy matnlar publitsistik rasmiy norasmiy matnlar bilan tanishib chiqishga sababi bular haqiqiy grammatikani tabiiy ravishda yoki amalda ishlanishi orqali xotiraga ko'proq o'rnashishi xotirada ko'proq mustahkam o'rin olishiga ko'mak beradi shu sababdan ham bu darslarda de, hikoyani yarmini grammatik tahlili bilan qolgan yarmini esa faqat so'z va tarjima bilan berib o'tishga harakat qilamiz natijada bahonada sizlarga qo'shilib o'zim ham mavzularni takrorlab olaman va siz ham nimanidir bu orqali o'rganishingiz e, mumkin mayli gapni cho'zmasdan mavzuga o'tamiz sohibun so sohibun naqbi ya'ni sohib o'zbek tilida ham sohib Naqb degani kavlash yoki lahm bo'ladi ya'ni kavlangan joy lahm o'ra bo'lishi mumkin sohibu naqbi bo'lsa lahm sohibi bu yerda izofa qoidasi ketyapti izofani mudof qismi hamisha tanvinsiz bo'lish kerak shu sahibu sababli sohi bu bo'ldi sohibun emas va undan keyin mudofa ilayhi qismi aniq holatda tanvinsiz kelishi kerak shuning hisobiga an naq tarzida bo'ldi va izofaning mudofa ilayhi qismi hamisha kasrali bo'ladi ya'ni buni biz maksur deymiz sohibu naqbi lahm sohibi sohibni mudof aq mudof ilayhi bil kasra deb aytib o'tasiz fi balkim yanglishgan bo'lishi mumkin fi agar mabodo shu joyda yuqori xato yo'l qo'ygan bo'lsam izohda yozib qoldiring o'zimga ham foydali bo'ladi albatta fi ixtal maariki fi da ixta bir bu yerda bir so'zining muannas shakli kelyapti nega muannas shakli keldi desa undan keyingi so'zga qaraymiz al maariki ya'ni jang ma'rikatun so'zining ko'plik shakli arab tilida 3 shaxs ko'plikda kelgan g'ayri oqil, ya'ni insonni bildirmagan so'zlar bilan bog'liq bo'lgan aniqlovchilar hamisha muannas shaklda bo'lishi kerak masalan chiroyli kitob demoqchi bo'lsam ham kitoblar demoqchi bo'lsam ham kutubun kitoblar kutubun kutubun jamilatun deyman shuning hisobiga ma'arikun mag'ariku ko'plikda ko'plikda bo'lganligi uchun muannas shaklidagi sonni tanlayman eh bo'ldi agar muzakkar bo'lganida va birlikda bo'lganda ehtan o'rniga va qo'ygan bo'lishi mumkin edi fi ya'ni janglarning birida tajamma to'plandi ag'dou a'zo ya'ni kishilar desa ham bo'ladi ag'doul muslimina musulmon jamoasi to'plandi do xila tashqarida do bu yerda nega kasra olib mansub holatda keldi desangiz bu o'rin joyni bildiryapti ya'ni zarfu makan zorfu makkan esa hamisha mansub holatda bo'lishi kerak hisnin hisn qala bu yerda dohila də zorfu zamandan keyin kelgan so'z maksurda bo'lishi kerak ekan ya'ni kasralangan holatda dohila hisnin yoki dohila g'urfatin deb aytishimiz kerak ekan qoidaga binoan sababi arab tili na qoidalariga binoan ham xuddi ya'ni qal'aning tashqarisida musulmon askarlari to'plandi qoviyin kuchli bunda mana e'tibor bergan bo'lsangiz qoviyun so'zida harakat berilmagan lekin biz hisninga bog'liq bo'lganligi uchun qoviyyun so'zini qoviyyin deb o'qiymiz dohili hisnin qoviyin kuchli baquvvat qal'aning tashqarisida bo'ldi falam fa bu yerda robita bog'lovchi ya'ni lam o'tgan zamon inkor fe'lini yasovchi harf o'zbek tilida o'zbek tiliga tilida kelishtirkaiz harf so'z turkumiga doir so'z bundan keyin mudori fe'lini majzum shakli kelsagina o'tgan zamon inkorini beradi falam yes, degani qila olishmadi nimani jayshul muslimini jash askar al muslimina musulmon musulmon askarlari qila olishmadi nimani qila olishmadi iftihamal hisni iftiham, iftiham degani ochmoq yastatia fe'li borligi uchun iftihama iftihamun so'zi kasra mansub holatda fatha bilan keldi va bu izofa bo'lganligi uchun izofaning mudofa qismi tanminsiz bo'lishligi hisobiga iftehaman emas iftehaman hen mudofaailahiga qo'shilib ketadi mudofaa ilayhi esa qoidaga binoan kasrada bo'lishi kerak qal'ani ochishni musulmon askarlar eplay olishmadi qororu va qaror qilishdilar muha sorota muha soro degani qamal qilmoq qorroro bu yerda fe'l fe'ldan keyin kelgan ot mansub holatda fatha olib kelishi kerak shuning hisobiga muhasorota bo'ldi ya'ni qamal qilishga qaror qildi nimani al adoi ag'doi bo'lsa bu yerda shu ya'ni insonlarni bo'lyapti dohila hu uning ichidagi insonlarni ya'ni hu nimaga ishora desangiz hesn so'zi ya'ni qal'a so'ziga ishora qal'aning dohila tashqarisidagi insonlar qamal qilishga qaror qilishdi qachongacha hattagacha yastaslimu ular taslim bo'lgunlariga qadar qal'ani tashqarisida turib insonlar qal'ani qamal qilishga qaror qilishdi bo'ldi bu yerda hatta gacha ma'nosida kelyaptiyataslimu nega ko'plik desangiz ya'ni shahar ichidagi insonlar nazarda tutilmoqda bu yerda yastasimu uchinchi shaxs ya'ni g'oyib siyg'a muzakkar jam siyg'ada kelgan keyingiibhii sobah tong ahadil ayyam kunlardan bir kuni tongda fujiyal muslimuna fujiya so'ziga e'tibor beramiz bu yerda arab tilida -e de, uh, faja degan so'z bor ya'ni hayratga solmoq degani mana shu so'zning majhul nisbat shakli bo'lyapti arab tilida -e majhul nisbat qarang masalan deylik kataba -e fe'li katabani majhul qilmoqchi bo'lsam oxiridan bitta oldingi harfni harakatini kasra qilib avvalgi harf harakatini domma qilishim kerak ya'ni kataba edi bit oxiridan bitta oldingisi bani katabada bada badan oldingi tani kasra qilishim kerak katiba bo'ldi va bosh harfini doma kutiba bo'ladi kataba yozdi kutiba yozildi bo'lsa bo'ladi endi shunday faja so'zini ham majhul qilsam fujiya so'zi hosil bo'ladi majhulda fujiyal muslimuna musulmonlar hayratga tushdi nimadan bi vujudi fathatin bi dan hayratga tushdi vujud paydo bo'lish fathatin, ochilish yuzaga kelishdan ya ya'ni nimani hisni qal'ani ochilishidan hayratlanishdi bu yerda mahul nisbatda bo'lyapti ya'ni qal'aning ochilishi ularni hayratga soldi degan ma'noda faqoli al qoid al qoid degani rahbar faqola dedi. man naqbi. shu lahm sohibi kim ya'ni qal'ani ochgan kim falam yarudda

majzum qilganimizda 2 bir xil harf ya'ni dal harfi bir sukunli biri harakatli bo'lib qolganligi uchun buni hali sarf kitoblarini ochib o'qisangiz bilasiz bitta qoida bor edi ya'ni nimadir edida hozir esimda chiqqanda shunda qoida bor ikki jinsdosh harf kelganligi uchun ikkala harf bir biriga qo'shib yuborilib yengil harakat fatha beriladi degan qoida bor shuni hisobiga yarudda bo'ldi buni o'ziga yarasha sarda nomi ham bor edi yodimdan chiqdi eslasam aytaman falam yarudda hadi hech kim javob bermadi bo'ldi ahad so'zi kimdir kishi yoki kishini bildiradi yoki kimdir degani shu so'z agar inkor gapda keladigan bo'lsa arab tilida inkor gapda kelsa hech kim kimni tarjima qilasiz falam yarudda ahad hech kim javob bermadi falamma qoidu anna naqbi la an nafsahu falamma bu yerda bog'lovchi ikki gapni bir biriga bog'lash uchun xizmat qiladi ya'ni da paytda degani ro al qoidu roa ko'rdi al qoidu boshliq nimani ko'rdi anna sohiban naqbi darhaqiqat degani anna sohiban naqbi bu yerda endi sohibun edi anna o'zidan keyin kelgan otni mansub qiladi shuni hisobiga sohiban naqbi ya'ni lahm sohibi la yuridu xohlamaydi an yadaxiro an yazxiro andan keyin ham fe'l mansub shaklia kelishi kerak nafsahu bo'lsa o'zini oshkor qilishni xohlamaydi qola dedi endi bu yog'iga to'liq shunchaki so'z va tarjima bilan ketaveramiz astahlifuhu billahi astahlifuhu billahi degani alloh haqqiga qasamki allohga qasamki yatii degani meni oldimga kelsin al tunda allohga qasamki u tunda mening yonimga kelsin va fissama e to'xtang to'xtang xato o'qiyipmiz va fil masa tunda daxol da hola ala, ala huzuriga kirmoq degani dahol alal qoidi rojuun bo'sa kishi boshliq huzuriga kirdi qo'ygan mato ala ustiga yuzining ustiga mato qo'ygan kishi boshliqning yoniga boshliqning huzuriga kirdi Qaid. boshliq dedi Hal anta sahibun sen lahm sohibimisan ya'ni o'sha lahmda qazgan qal'ani ochgan senmisan deb so'radi Qala dedi Naam. ha Qala an degani han dan vajayka yuzingdan yuzingdagi narsani och le arifeke. Şayet seni kursam deyim. Yani seni kursam için yüzünde nersanı aç. Ve kala racul. Kişi dedi. Li minde selasatu şurutin. Minde üçte şart var. İlla yarifeni ahadun gayruke. Yarifeni meni bil, bilsin ahadun hech kim sizdan o'zga hech kim meni bilmasin vamusulmonlarning molidan ziyoda bo'lgan molni menga bermang va an azolla jundiyin kama ana men hozir bo'lganim singari askaringiz bo'lib qolayin kal ya'ni uch shart qo'yilibdi birinchisi boshliqdan o'zga hech kim bu kishini bilmasligi ikkinchi shart musulmonlarga beriladigan moldan ziyoda tarzda unga ko'proq mol berilmaslik va uchinchisi o'zi hozir lavozimi qanday bo'lsa bundan keyin ham shunday qolishligini shart qilib qo'yibdi idu boshliq rozi va boshliq ko'rdiki kishi bu ishni xolis alloh roziligi uchun qilgan hech qanday murat bu yerda yer shuhratparastlikmid yo'q riyo edi to'g'ri riyo uchun va shuhrat uchun qilmagan aksincha xolis alloh roziligi uchun qilganligini boshliq ko'rdi shunday qilib hikoyamiz o'z nihoyasiga yetdi bu hikoyadan olinadigan ibratlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak inson hamisha ishni insonlar roziligini ko'zlab emas yaratganning roziligini ko'zlab qilishlikni va buning qilgan ishi natijasida nimagadir qandaydir bir yaxshi bir narsaga erishib qolishni maqsad qilmasdan xolis alloh uchun qilishlikning foydasi va uning inson ya'ni insonga mana shu holatda qanday yo'l tuta bilishligi mana shu hikoya orqali o'rgatilmoqda bu hikoyadan albatta yaxshi xulosaga kelasiz degan va o'zimizga biz ham bu hikoyaga amal qilamiz degan umiddamiz agar sizga video dars manzur kelgan bo'lsa video ostidagi layk like, tugmachasini bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang zero sizning bosgan like tugmachangiz videoni kengroq auditoriyaga tarqalishiga ko'mak beradi bu narsa youtube algoritmlariga muvofiq o'zida tarqatiladi shunday qilib darsimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz darsda qandaydir bir kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsak izohda yozib qoldiring biz ham insonmiz bilmasdan qayerdadir xato qilgan bo'lishimiz mumkin shuni hisobiga xatomizni bilsak mana shu narsani yana qayta qilmaslikka va shu narsa orqali yanada bilimimiz mustahkamlanishi mumkin har qalay qo'ldan kelgancha harakat qildik tushuntirib berishga şey, qayerda qandaydir kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsak uzr so'rayman Ətrafınız üçün rəhmət və səlamu alaykum və rəhmetullah və bərəkətu